davlatimiz rahbari raisligida joriy yilning 13 iyun e kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida belgilangan ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida o'zbekiston milliy meteorologiya institutining sirdaryo filiali xodimlari qator ishlab chiqarish quvvatlarida bo'lishdi hozir shu haqda. video selektorda standartlashtirish sohasidagi amalga oshirilayotgan ishlar samaradorligini oshirish to'g'risidagi masalalar keng muhokama qilindi ushbu ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida o'zbekiston milliy metrologiya institutining sirdaryo viloyati xodimlari baxt shahrida bo'lishdi paxta tolasini qayta ishlashga ixtisoslashgan yirik ishlab chiqarish quvvatida tibbiyot uchun zarur bo'lgan bir necha turdagi mahsulotlar ishlab chiqariladi tayyor mahsulotlarning barchasi rossiya ozarbayjon qozog'iston ukraina xitoy va turkiya davlatlariga eksport qilinadi shu bois mahsulot sifatiga alohida e'tibor qaratiladi milliy metrologiya institutining sirdaryo filiali xodimlari ishchi xodimlarga xalqaro sertifikatlarning ahamiyati uning imkoniyatlari xususida keng ma'lumot berishdi muhtaram prezidentimiz tomonidan 2022 yil 13 uchinchi iyunda standartlashtirish sohasida amalga oshirilayotgan ishlar samaradorligi bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishda bergan topshiriqlarni ijrosini ta'minlash maqsadida viloyatimizda faoliyat yuritayotgan eksport korxonalari bilan doimiy hamkorlikda ishlab kelmoqdamiz baxt teks farm korxonada hozirgi kunda isto to'qqiz ming bir xalqaro sertifikat mavjud bo'lib korxona undan samarali foydalanib kelmoqda korxonaning ish rejasiga asosan yil yakuniga qadar eksport hajmi o'tgan yilga nisbatan ikki foizgacha yetkazish reja qilingan shu o'rinda gsp plus tizimi rivojlanayotgan mamlakatlar bozorlariga eksport qilinadigan tovarlarga bojxona tariflaridan imtiyozlar berilishini alohida ta'kidlash joiz davlatimizda ishlab chiqarilayotgan sifatli mahsulotlarga doimo jahon bozorida takliflar mavjud ushbu ishlab chiqarish korxonasida asosan ipkalava tibbiy doka va boshqa turdagi mahsulotlar tayyorlanadi korxonaning sifat komissiyasi mahsulot sifatini uning xalqaro standartlar talabiga mosligini doimo nazorat qilib boradi ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizni sifatli eksportbop bo'lishda milliy metrologiya institutining hissasi bor hozirgi kunda xalqaro sertifikatlar olishimizda milliy metrologiya instituti bizga amaliy yordam bermoqda ular bilan doimiy ravishda hamkorlik qilib kelyapmiz sirdaryo viloyatining eksport salohiyati yildan yilga yuksalib bormoqda ushbu korxonaning xalqaro sifat sertifikatini qo'lga kiritishi shubhasiz o'zbekiston mahsulotlarining jahonga yuz tutishida va eksport imkoniyatlarining oshishida yana bir muhim qadam bo'ldi